Qoshlarim bo'ldi, qizlar. Keyin ketidan botoks qilib berdilar. Nimaga qildik o'zi uni? Botoks vitaminlar uchun и rangini ham chiroyli qilib beradi. Mana, ko'rib turganinglardek, rosa chiroyli bo'ladi qoshinglar. Ketidan сразу botoks qilib yuborsak, ranglari ham chiroyli bo'ladi и o'zini uzoq vaqt ushlab turadi. Короче, mana, qizlar, qoshimni korreksiya qilib bo'ldik. Menga juda ham yoqdi, rangi ham, boshqasi ham. Endi bo'yamasdan yursam ham bo'ladi. Пока keyingi korreksiyaga kelgunimgacha bemalol yetadi. Inshaalloh, juda ham chiroyli chiqdi. Zo'r chiqdi rangi aytgancha. Rahmat. Qo'lingiz dard Olib ko'rmasin. kelib turing, asalim. Kelinglar sizlar ham. Tahorat o'tkazarkan. Главный si. Qarab to'ymayapman borib. Yarashdi o'zingizga rosa. Qoshlarim